Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Sumkamni kovlab nima qilasiz, oyi? Undan ko'ra so'rang. So'rasangiz, sumkamdagidan ham ko'proq beraman-ku, deya pichirladi va ko'z yoshini artib, kiyimlarini to'g'rilab qo'ydi-da, oshxonaga ketdi. Nozima, buncha qolib ketding. Har doim shunday uzoq yechinasanmi? dedi Anvar opa, gap bilgan kishi bo'lib. Nozimaning javob bergisi kelmadi. Hozir bitta choy qo'yamiz, birgalashib ichamiz, dedi buning o'rniga. Choy-ku mayli, haligi muzlatkichingda ichadigan hech nima yo'qmi? Boya sal kamlik qilib qoldi-da. Nozima birdan ko'zini olaytirib onasiga qaradi. Nimalar deyapsiz? dedi jahl bilan. Endi deb shu zahoti Anvar opa boshini egdi. Mayli, bilasan-ku, hayotdan ezilganimni, shunga har zamon esimga tushib qolganida senikidan oldin namuna xolangnikiga kirgandim. Ha, gap bu yoqda ekanda, qaysi go'rdan o'sha ershunos bilan topisha qoldingiz, deya kesatdi Nozima. Qo'y, unday dema bolam, u ham menga o'xshab ezilganlardan. Kamiga bitta-yu bitta o'g'li ham nobob chiqib rosa qiynabdi. Ikkita qizim ham amal taqal qilib erga tegib ketdi. Bittasi menga o'xshab 2 marta ajrashib keldi-yu, keyin yana baribir baxtini topib ketdi. Ammo o'g'lim g'irt ko'cha bezorisi bo'ldi, deydi sho'ring qurg'ur. Shunga qittay qildinglarmi? Nozima ilgari o'qishni bitirgan kezlari onasiga bunaqa tik gapirish, kesatish u yoqda tursin, salgina qattiqroq gapirib yuborishdan ham qo'rqardi. Chunki shu zahoti onasi uzib olardi. Mana 4-5 so'm topib, el og'ziga tusha boshlaganidan beri beting ko'zing demaydigan bo'lgan. Ko'nglida borini onasining yuziga shart-shurt gapirib tashlaydi. Xafa bo'ladi, ko'ngliga oladi deb ham o'ylab o'tirmaydi. Qo'ysangchi bolam, mayli, mana shu zahar zaqqumni tilingga olma. Men senga aytsam, senga zo'r yangiligim bor. Qanaqa yangilik ekan? dedi Nozima va choynakka suv to'ldira boshladi. Sen televizorga chiqqaningdan beri uyimizni sovchilar bosib ketdi. Xabar Nozimaning ko'nglini biroz yumshatdi. Aslida u onasini ko'rib, xursand bo'lib ketgandi. Mana endi mazza qilib gaplashib o'tiraman degandi. Biroq onasining o'g'rilik qilayotganini ko'rgach, ichida mushtday tosh paydo bo'ldi. Yoshim o'tib qolgan demadingizmi? deya kuldi Nozima. Shu ondayoq Anvar opa qahqah urib kulib yubordi. So'ng bir qo'li bilan og'zini berkitib, meni boshiga urishadimi? Senga kelishyapti qizim, senga, dedi. Hammasiga va'da beryapsizmi? deya kesatdi Nozima. Qizim, nimalar deyapsan? Men ham aqlini yo'qotib qo'yganlardan emasman. Kelganlarning hammasiga o'ziga yarasha javobini beryapman. Qizingizning bir chiroyli ovozi bor ekan. Go'zalligi-ku avvaldan edi, deyishadi oldin. Keyin propiskangni so'rashadi. Ha, deyman, senga qizim emas, uning propiskasi kerak ekanda, deb oldimga solib haydayman. Mana, kechadan avvalgi kun 3 uy naridagi Ne'mat akaning uyidan sovchi kelibdi. Bilsang, ular doim ustimizdan kulib yurishardi. Sizning sharofatingiz bilan shunday qilishardi-da, dedi Nozima. Qo'y, unaqa dema. Men ham hayotim shunaqa bo'lsin demaganman-ku. Peshonam asli sho'r ekanda, deb birdan ko'ziga yosh oldi Anvar opa. Mayli qo'ying, yig'lamang. Hammasi o'tib ketgan-ku. Anvar opa obdon ko'z yoshini artib oldi. Keyin boshini sal qiyshaytirib, oshxona mebeliga termilgancha qotib qoldi. U arazlasa shunday qiladi. Arazlash ham shunchalik sun'iyki, kulging qistaydi. Bo'ldi, oyi, bo'ldi. Qaytarib oldim. Sen unday deyavermadi. Nima bo'lsa ham oyingman. 9 oy qornimda ko'tarib yurganman. Ko'krak suti berib boqqanman. Keyin
po'palab katta qilgansiz. Sovchilarni gapirayotgandingiz. Ha, o'sha yashamagurning bolasidan kelibdi. Bolasining oti Siroj emish. Sen bilan birga o'qigan ekan. Maktab davridayoq yaxshi ko'rardim debdi. Nima qilsanglar qilasizlar, menga Nozimani olib berasizlar debdi. Nozima darrov Sirojni esladi. Darhaqiqat, u juda ko'p marta Nozimaning yonini olgan. Orqa varotdan Siroj Nozimani yaxshi ko'radi degan gaplarni eshitib yurardi. Biroq Sirojning o'zi biror marta bo'lsin sevishini bildirmagan. Ammo har safar yonini olgan. Birov uni kamsitsa ham, sinfdoshlari qo'shmay qo'yishsa ham, darrov Nozima tomonga o'tib olgan. Bundan chiqdi, judayam qattiq sevar ekanda. Siz nima dedingiz? Dedi hayajondan qaltirab ketayozgan Nozima. Etagimni. Nima? Qiz beixtiyor baqirib yubordi. Anbar opa qo'rqib ketdi. Ortiga tisarildi. Kipriklarini pirpiratib yutindi. Nima? Seni ham ko'ngling bormidi? Dedi qariyib shivirlab. Ko'nglim? Meni? Yo'q. Faqat u bilan birga o'qiganmiz, deya chuqur nafas olib chiqardi Nozima. Siroj menga oshiq bo'lganmikin? Ko'ngli boshqa narsani tusamasmikin? Ko'ngilginangning ko'chasigada hech qayerda o'qimagan, tayinli biror kasbning boshini tutmagan bolaga men erga tegamanmi? To'g'ri aytasan. Xuddi shunday gapni men ham aytdim. Bolasi tushmagur, Rossiyagami, bir go'rgami, butun yoz bo'yi yo'q bo'lib ketadi. Keyin 5-6 kun ko'chada sang'ib yuradi-da, yana asl holiga qaytadi. Ularga sening Toshkentdagi uying kerak, yana puling, mashinang kerak. Anavi ilgari qo'llarini bekiz qilganligini ham betiga soldim. Shartta aytib tashladim. Odam qatoriga qo'shmasdinglar. Qizim mol dunyo topgandan keyin. Bo'ldi, oyi qo'ying. Hozir choy damlayman yoki qahva ichasizmi? Dedi Nozima oyisining gapini bo'lib. Mayli, shu qahvangdan damla. Ilgari kelganimda ichgandim. Ta'mi og'zimda qolgan. Bir boplaysan-da o'zi ham. G'irt shaharlik bo'lib ketding. Aslzoda bo'lib ketding. Xudo xohlasa, seni shu yerlik boy badavlat yigitga uzataman. Mana ko'rasan. Nozima kuldi. Oyi, qanday gapni boshlamay, aylantirib, mening erga tegishimga olib borib taqaysiz-a? Qo'ying shu gaplarni. Qanday yetib keldingiz? Nega buncha kech qoldingiz? Keyin qanday qilib o'sha kalta, semiz, yoshi bir joyga borib qolgan bo'lsa ham, lamka ko'ylakda yuradigan, ko'kragini birovlarga ko'rsatishdan uyalmaydigan sariq sochli dugonangiznikiga bordingiz? Dedi Nozima choy damlay turib. Semiz, lamka ko'ylak. Nozik qizim, men ham ancha semirib qoldim. Shunaqa ko'ylak kiysam yarasharmikin? Shaharlik bo'lib olardim-da. Bilsang, bir paytlar judayam orzulaganman. Shunday orzulaganmanki, u yoq bu yog'i yo'q. Balki dadang bilan ajrashib ketmaganimda shu orzularga yetarmidim? O'zi u ko'nay deb qolgandi. Agar deb onasiga qayrilgancha qoshini kerdi Nozima. Uyingizga har balolarni tashiyvermaganingizda, uzr, bilmasdan, tilim qurg'ur, keyingi paytlarda rosa o'ynoqlashib ketyapti. Nozima qo'lidagi idishni yana qaytib gaz plitasiga qo'ydi-da, chaqqonlik bilan onasining yoniga kelib, engashgancha uning ikkala yuzidan ham cho'lpillatib o'pib oldi. Anbar opa endi arazlay boshlagandi. O'pich o'sha nish o'ta boshlaganginani bir pasda yo'q qildi qo'ydi. Ilgari Nozimaning og'zidan shunaqangi gap chiqqanida bormi? Uni naq oyog'i ostiga olib, toptab tashlagan bo'lardi. Endi qizi ulg'aydi, boyib ketdi. Yana tez televizorga chiqib turadi. Har chiqqanda Anbar opa qo'shnisinikiga yuguradi. Ko'rdinglarmi? Nozima televizorga chiqdi. Biram tovlanib qo'shiq aytdiki,
Ko'zimdan yoshim tirqirab, yo'q, xuddi buloqday otildi deydi. U menga kecha qo'ng'iroq qildi. Eng oxirgi modadagi ko'ylak olib qo'yganmish. Keyin chet elga ham jo'natmoqchi. Dugonam bor-ku, namuna, shaharda yashaydigan, shu bilan birga ketadigan bo'lib turibmiz deydi. Qo'shnilar ichidan zil ketdimi yoki uni masxaralashdimi, Anbar opa bilmaydi. Faqatgina kulib qo'yganlarini ko'radi. Shunday bo'lgach, onaning qizi oldida bo'yni qisiqda endi.